Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan demak axborotlarni himoyalashni tarkibiy qismlari va usullari mavzusi yuzasidan amaliy mashg'ulot o'tkazamiz. Avvalgi darslarimizda sizga axborotlarni himoyalashning bir qancha usullarini ko'rsatib o'tgan edik. Demak, bugun navbatdagi amaliy mashg'ulotlarimiz orqali yana yangi bilimlar olishingizga ishonaman. Oldingi darslarimizdan ma'lumki, demak, axborotni himoyalovchi dasturiy vositalarning tarkibi, demak, quyidagi 4 qismga bo'lgan edik. Kompyuter tizimiga beruxsat kirishga himoyalash dasturlari, uni o'tgan safar darsimizda, demak, Windows operatsion tizimasiga kirish uchun parollar qo'yish orqali uni, demak, ko'rib o'tgan edik. Keyingi navbatdagisi bir nechta fayl yoki jildlarni yig'ish orqali ular hajmini keskin kamaytirib, tashqi ta'sirlardan himoyalash dasturlari. Demak, buni aynan arxivlash dasturlari orqali amalga oshiramiz. Navbatdagi tizimni viruslardan himoyalashga mo'ljallangan antivirus dasturlari. Bugun antivirus dasturlaridan aynan foydalanmasak-da, lekin viruslardan himoya qilish uchun qanday amallarni bajarish kerakligini ko'rib o'tamiz. Navbatdagisi ma'lumotlar yashirinligini ta'minlovchi kriptografik dasturlar. Buni navbatdagi darslarimizda, demak, yaqindan tanishib chiqamiz. Birinchi topshiriq. Microsoft Word dasturida yaratilgan faylni parol yordamida himoyalash. Demak, uni quyidagi tartibda bajaramiz. Word matn muharririni, demak, ishga tushiramiz faylimizni va fayl bo'limidan kirib Сохранить как банды tanlanadi. Va quyida chiqqan oynamizni, ya'ni servis bo'limi, oynaning past tarafida servis bo'limidan общие параметры bo'limiga kiriladi. Va kirgan chiqqan общие параметры oynasida e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ikkita parol kiritiladigan joy mavjud. Biri, demak, parametri shifrovaniya для данного документа, ya'ni quyidagi hujjatimizni ochish uchun qo'llaniladigan parolni kiritamiz birinchi va keyin uni o'zgartirishga ruxsat beradigan parolni kiritamiz. Kiritgan parolimizni tasdiqlaymiz. Navbatdagisini ham va OK tugmasi bosiladi. Сохранить tugmasi bosiladi. Demak, dasturni yopib bajargan ishimizning natijasini ko'ramiz. Demak, natijamizni ko'rib turganingizdek, parol so'rayapti. Parolni kiritamiz va OK tugmasini bossak, faylimiz ochiladi. Demak, navbatdagi topshiriq. PowerPoint dasturida yaratilgan taqdimotni parol yordamida himoyalash. Demak, dasturni ishga tushiramiz, ya'ni faylimizni PowerPointda yaratilgan faylimizni ochamiz yoki yangi fayl hosil qilamiz. Parol sifatida taxminiy 1dan 5gacha bo'lgan raqamlarni kiritamiz. Fayl bo'limidan, demak, сохранить как bo'limidan kiriladi. Faylimizni saqlamoqchi bo'lgan, demak, papkani tanlaymiz va quyida servis bo'limidan общие параметры oynasi ochiladi va quyidagi ikkita parol kiritiladigan joyga, demak, parolni kiritamiz. Va OK tugmasi bosiladi. Parolni kiritganimizdan so'ng doimiy ravishda, demak, parolni tasdiqlash so'raladi, chunki ba'zi bir vaziyatlarda
kiritayotgan parolimiz, demak o'zimiz kutgandan boshqacha demak tugmalar orqali bosilib ketgan bo'lish ehtimoli yo'q emas. Demak, OK tugmasini, ya'ni saqlanish tugmasini bosib, dasturimizni yopamiz va natijani tekshirish uchun qayta ishga tushiramiz. Parolni agar noto'g'ri kiritadigan bo'lsak, demak yoki esimizdan chiqib qolsa, ochilmasligi aniq. Ko'rib turganingizdek, noto'g'ri parol kiritildi. Lekin to'liq chetini faqat o'qish uchun, demak, mo'ljallangan tugmasini bosganimizda fayl ochildi, lekin unga hech qanday o'zgartirish kirita olmaymiz, chunki barcha menyularimiz nofaol holatda. Parolni to'g'ri kiritsak va OK tugmasini bossak, barcha, demak, menyularimiz ishchi holatga, ya'ni faol holatga keladi. Va unga demak o'zgartirish kirita olar ekanmiz. Navbatdagi topshirig'imiz papkani parol yordamida himoyalash. Demak bir nechta fayllarni demak biz himoyalamoqchi bo'lsak, uni bitta papka yordamida bir joyga jamlaymiz va demak uni himoyalab qo'yishimiz mumkin ekan. Avvalo bajaradigan ishimiz papkamizni arxiv holatga keltiramiz, ya'ni kontekst menyu orqali dabavit va arxiv bo'limi tanlanadi. Va demak kerakli format tanlanadi. Mana bizda bu yerda RAR turibdi va biz uni faylimizni, demak, arxiv holatga o'tkazganimizdan so'ng, uni asl holatini, demak, o'chirib tashlashimiz kerak bo'ladi. Ustanovit parol tugmasi bosiladi dополнительный bo'limidan. Va parolni kiritamiz. Kiritgan parolimizni quyida tasdiqlaymiz. Va OK tugmasini bosamiz. Demak, natijani ko'rish uchun arxiv faylimizni ochamiz. Papkaning ichidagi barcha, demak, fayllar ko'rinmas holga kelgan, ya'ni uni formatini o'zgartirilgan va parol terganimizdan so'nggina uning tarkibi nimadan iboratligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, 4-chi topshiriq. Flash xotirani viruslardan himoyalash. Bizga ma'lumki, viruslar avtomatik ravishda flash xotirani kompyuterga kiritganimizda avtomatik ravishda flash xotiraga yozilib qoladi. Buni oldini olish uchun biz flashkamizga yozilayotgan barcha ma'lumotlarni, demak, kirish yo'lini yopib qo'yishimizga to'g'ri keladi. Bu qanday amalga oshiriladi hozirda? Bu bilan, demak, tanishamiz. Bu sizga albatta asqotadi. Demak, mening kompyuterim sistema katalogi ochiladi. Siyomli disk, ya'ni flash xotiramizni qaysi diskda joylashgan bo'lsa, tanlanadi va svoystva, ya'ni xususiyatlarga kiriladi. Xususiyatlar oynasi ochilgandan so'ng, uning bezopasnost, ya'ni xavfsizlik bo'limi tanlanadi. Va u yerdan quyidagi ko'rib turgan, demak, bo'limlarni o'zgartirish uchun izminit bo'limiga kiriladi. Bu yerda juda ko'p, ya'ni o'qish uchun yoki biror bitta o'zgartirish kiritish uchun bo'limlar mavjud. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, u faqatgina ikkitagina qiymat qabul qiladi, ya'ni razrishit va zapretit, ya'ni ruxsat berish yoki taqiqlash. Demak, biz zapis degan bo'limini zapretitga belgiladik, zapretit bo'limiga va demak, yopib, uni tekshirib ko'ramiz.
İçidagi barcha ma'lumotlarni ko'ra olishingiz mumkin, lekin yangi papka yaratmoqchi bo'lsangiz yoki biror nima ma'lumot yozmoqchi bo'lsangiz, sizda demak quyidagi ma'lumot chiqadi. Bugungi topshiriqlarimizni agar tushungan bo'lsangiz, bugungi vazifamizni sizga beraman. O'zingiz mustaqil ravishda yuqoridagi topshiriqlarni amaliy tarzda bajaring va bajarish ketma-ketligini daftaringizga qayd eting. Hurmatli bolajonlar, bugungi demakki darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan ekran orqali yana ko'rishguncha xayr. Sog' va salomat bo'ling.